Sen yapar ödeyiz. Ana kadar o kastem daha. Endi o'zingiz bilasiz to'g'rimi? Bunga o'rgatish shart emas. Yaxshi. Azgina yuz ko'tarib. Ko'payib ketdi. Bo'ldi. Yaxshi. Endi sal yaqinroq kelib, mana sizga yaqinroq kelib. Sizda qanaqadir необычный фишка bo'lish kerak demanimchi. Turishingizda. Yaxshi. Sal yuzni ko'taring endi. Yaxshi. Endi o'zingiz aytgandek bitta krupni yoqib ko'ramiz. Mana shunday. Sal yaqinroq keling. Xo'sh. Sochingizchi? Ha, cho'lki. Azgina ochilib qolib turasiz. Otekis bor. Voy, qachib ketdi. Bir nima? O, yaxshi, xuddi shu turishda endi bitta srednyi olaman. Sal tushiring yuzni. O. Yaxshi, endi bitta kameraga. U hozirgi